Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun sotuvga chiqayotgan ushbu xonadonimiz pastki qavatdan premium klassdagi ajoyib xonadonimiz sotuvga chiqmoqda. Kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, video обзор ni oxirigacha tomosha qiling. Ma'lumot har doimgidek video so'ngida. Qani, ketdik. Ushbu fayzli xonadonimiz ikki tomonlama va ikki tomonda ham o'zini ochiq balkonlariga ega. Ushbu xonadonimizda umumiy maydoni 85 kvadrat metr tashkil etadi. Ikki xonali 5 этаж ka элитный дом ni ikkinchi qavatda joylashgan. Uyimizni manziliga keladigan bo'lsak, Severniy, Dilnoza Samir Tekstili yonginasida joylashgan. Uyimizni narxini uyda egalari 62 ming dollar deyishyapti. Yana barakasiga o'tib beriladigan joyi bor. Kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, pastdagi raqamga qo'ng'iroq qiling. Operatorlarimiz sizning savollaringizga to'liq va batafsil javob berishadi. Shoshilib qoling, bunday proyektga ega bo'lgan chiroyli va shinam европейский stilda remont qilingan uyni har doim ham to'playvermaydi.